Minsk shahrida O'zbekiston va Belarus hududlari, vazirlik va idoralari vakillari, parlament a'zolari, tadbirkorlik doiralari ishtirokida mintaqaviy forum o'z ishini boshladi. Mazkur tadbir o'tgan yil sentyabr oyida Toshkent shahrida o'tkazilgan forumning mantiqiy davomi sifatida ikki mamlakat o'rtasida savdo-iqtisodiy, madaniy-gumanitar va boshqa sohalardagi hamkorlikni yanada rivojlantirishga xizmat qiladi. Jamoliddin Qalandarov anjumanning asosiy mavzui hududlar hamkorligining ahamiyatiga to'xtaladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Belarus Respublikasiga rasmiy tashrifini Minskda alohida ahamiyatga ega voqea sifatida e'tirof etishmoqda. Tashrifga katta tayyorgarlik ko'rilgan. Minsk shahrida kunning asosiy tadbiri O'zbekiston Respublikasi va Belarus Respublikasi hududlari o'rtasidagi forum bo'ldi. Ushbu tadbirda mamlakatimiz hududlaridan vakillar, vazirlik va idoralar parlament a'zolari, ikki davlat ishbilarmon doiralari vakillari ishtirok etmoqda. Nufuzli tadbirni mutaxassislar ikki davlat hamkorligi uchun o'ta muhim masalalarni muhokama qilish maydoni sifatida ko'rishmoqda. Ular o'ylagandek xuddi shunday bo'ldi. Har ikki tomonga foydali bo'lgan muloqotlar tashkil etildi. Ushbu uchrashuvdan ko'zlangan maqsad mahsulot yetkazuvchi tarmoqni, qo'shma ishlab chiqarishlarni tashkil etish amaliyotini kengaytirish, umuman hamkorlikni mustahkamlashdir. Eslatib o'tamiz, kun tartibidan Belarus Respublikasi prezidentining 2018-yilda O'zbekistonga amalga oshirgan tashrifi davomida davlat rahbarlari topshirig'i bilan ishlab chiqilgan hamkorlik bo'yicha yo'l xaritasida belgilangan tadbirlarni amalga oshirish masalasi o'rin olgan. Yo'l xaritasida faoliyatning barcha yo'nalishlari bo'yicha aniq bandlar o'z aksini topgan. Belgilangan vazifalar davom sifatida bugun forum 3 sho'baga bo'lingan holda tashkil etildi. Hududlararo forum doirasida imzolashga tayyorlangan kelishuv va shartnomalarga aniqlik kiritilib, ularni bajarish mexanizmlari ishlab chiqilmoqda. Minsk traktor zavodida sanoat kooperatsiyasi sohasidagi hamkorlikni kengaytirish mavzuida 1-sho'ba yig'ilishi tashkil qilindi. Ushbu muloqot maydonchasida sanoat kooperatsiyasi, shu jumladan qishloq xo'jaligi, mashinasozlik sohalaridagi hududlararo hamkorlikni rivojlantirishning istiqbolli yo'nalishlari, farmatsevtika va yengil sanoat sohalarida kooperatsion aloqalarni kengaytirishning ahamiyati, elektrotexnika tarmog'ida hamkorlikni chuqurlashtirish xususida so'z yuritildi. Har bir yo'nalish bo'yicha rivojlanishning aniq nuqtalari belgilab olindi. На сегодняшней секции мы будем обсуждать возможность реализации. Бүгүнкү секция жыгылышында биз хамкорлукта кышлак хожалыгы техникаларын иштеп чыгарыш боюнча кошмо лоёханы амалга ашырып, маҳсулотларыбызны Өзбекстан базарына жеткизип берүү шунидек, Тажикстан, Афганистан, Кыргызстан кабы мамлекеттерге экспорт кылыш маселелерин мухакама кылып алыш имкониге эге болдук. Аныкрогы биз Өзбекстандагы фермер хожалыкларынын талап ва ихтиёжларынан келип чыккан холда ем-хашак орыш техникалары, өз юрар тиркемелер иштеп чыгарышны режалаштырганбыз. Бу мавзу Өзбекстанда долзарып сапланады. Chunki yurtingizda chorvachilik jadal rivojlanayotgan sohalardan biridir. Shu bois ham bizning texnikalarimiz talabgir bo'lishiga ishonaman. O'zbekiston va Belarus hududlararo forumining 2-sho'ba yig'ilishi agrosanoat majmuasi, oziq-ovqat sanoati va xavfsizligi sohalaridagi hamkorlikning istiqbolli yo'nalishlari mavzuida o'tkazildi. Mavjud aloqalarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan va istiqbolli yo'nalish hamda takliflarni o'z ichiga olgan ko'plab ma'ruzalar qilindi. Oziq-ovqat va qayta ishlab chiqarish sohalaridagi hamkorlik, yangi va qayta ishlangan mahsulotlarni eksport qilish, urug'li va oziq-ovqatga mo'ljallangan kartoshkani yetkazib berish sohasidagi sherikchilik xususida so'z yuritildi. O'zbekiston va Belarus o'rtasidagi o'simlikshunoslik, navlarni sinovdan o'tkazish, naslli chorvachilik, veterinariya tibbiyoti sohalaridagi ilmiy hamkorlikning holati va istiqbollari muhokama qilindi. Sho'ba yig'ilishi davomida O'zbekistonning agrosanoat majmuiy salohiyati namoyish etildi. Shuningdek, qishloq xo'jaligi sohasida qo'shma ta'lim loyihalarini amalga oshirish ham muhokama qilindi. Mintaqalararo forum bo'lyapti, katta delegatsiya kelganmiz, aksariyati tadbirkorlar. Shu bizni mahsulotlarimizda vistikada qatnashib, vistikaga qo'yganmiz. Shunda katta qiziqish bo'lyapti. Belarusdan tadbirkorlar kelyapti, hamkorlik bilan taklif qilishyapti. Maqsadimiz shu yaxshi hamkor top mahsulotlarimizni Belarusga sotish. 3-sho'ba yig'ilishi Belarus Respublikasi Milliy fanlar akademiyasida o'tkazildi. Aniq natijalarga qaratilgan konstruktiv muloqotning mavzusi mamlakatlarimiz hududlari o'rtasida gumanitar, axborot-kommunikatsiya, fan sohalaridagi hamkorlikni rivojlantirish bo'ldi. Unda texnoparklar faoliyatini takomillashtirish va boshqarish, ayni sohada tajriba almashishni kengaytirishning ahamiyati haqida gapirildi. 1-navbatdagi vazifalar sirasiga mamlakatlarning innovatsiya, fan, texnika, madaniyat, turizm sohalaridagi hududlararo hamkorligini chuqur
chuqurlashtirish, sun'iy intellekt sohasidagi ishlanma va tajribalarni targ'ib qilish vazifalari kirishi ta'kidlandi. Bundan tashqari, ta'limni raqamlashtirish kabi istiqbolli yo'nalishlar haqida ham so'z yuritildi. Sessiya davomida O'zbekiston va Belarus o'rtasidagi hamkorlikning bugungi ko'rsatkichlari ham tahlil qilindi. Mamlakatlarimiz rahbarlarining ushbu uchrashuvi birinchidan ikki tomonlama munosabatlarimizni yanada yaxshilashga xizmat qilsa, ikkinchi tomondan aloqalarimizni amaliy jihatdan yangi bosqichga olib chiqadi. Chunki prezidentlar umumiylikka asoslangan muloqotdan ko'ra aniq natijalarga tayanadi. Shu jihatdan ushbu tashrif ikki tomonlama teng manfaatli munosabatlar rivojiga turtki bo'ladi. Qayd etish kerak, oliy darajadagi uchrashuv davomida sohalarga oid tegishli topshiriqlar beriladi va biz, ya'ni parlament ijro hokimiyati, biznes vakillari va ekspertlar bunga hozirdanoq tayyorgarlik ko'rib bormoqdamiz. Shuning uchun ham sessiyamizda ilk bor tahlilchilarning ishtiroki kutilmoqda. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, bizning birgalikda ishlab chiqilgan loyihalarimiz orqali xorij maydoniga bemalol chiqish imkoniyatimiz bor. Tavsiyalar va asosiy takliflar ishlab chiqiladigan bo'ldi. Tadbir doirasida kelishuv va shartnomalar ham imzolandi. Jamoliddin Qalandarov, Damin Rizayev, Shavkat Qodirov, Baxtiyor Fayzullayev, Minsk shahridan.